Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, tezkor xush xabar. Prezident farmoniga muvofiq 2024-yil 1-yanvardan boshlab xo'jaliklar aro qishloq avtomobil yo'llari, shaharlar, shahar posyolkalari, qishloqlar va ovullar ko'chalarini qurish, rekonstruksiya qilish va ta'mirlash uchun budjet mablag'lari faqatgina Mening yo'lim dasturi orqali ajratiladi.